sizlarga qiziqarli sayohatlar, yorqin safarlar va unutilmas taassurotlar haqida tinmay so'zlaymiz hamda tavsiyalar beramiz. Shu sababli yangi yil bayramini sayohatda o'tkazish kerak degan fikrdamiz. Bugun biz buni qayerda amalga oshirish mumkin degan savolga birgalikda javob izlaymiz. Assalomu alaykum. Yangi yil arafasida ish haftasining turidan qat'iy nazar, barcha davlat korxonalari xodimlariga dam olish kunlari belgilab berildi. Demak, siz ushbu damlarni farzandlaringiz, oilangiz va yaqinlaringiz davrasida o'tkazish imkoniyatiga egasiz. Ammo qay tarzda? Toshkent shahri va Toshkent viloyati hududlarida dam oluvchilar uchun qanday ko'ngilochar manzillar faoliyat ko'rsatadi? Dam olish kunini qayerda? Qanday mazmunli va qiziqarli o'tkazish mumkin? Hamma ham yangi yilni oila davrasida kuta oladimi? Shu va shunga o'xshash savollarga dasturimiz orqali javob olishingiz mumkin. Yangi yilni odatga ko'ra uyda emas, balki o'zgacha bir muhitda nishonlashni xohlab, lekin hali hamon biror bir qarorga kela olmayotganlar uchun poytaxtda va tog' hududlarida joylashgan dam olish maskanlari taklif qilayotgan bayram dasturlari va ko'ngilochar manzillar haqida so'z yuritamiz. Asosan sportning ekstremal turini xush ko'ruvchilar uchun mo'ljallangan. Masalan, chang'ida, snowboard va shunga o'xshash ko'plab sport o'yinlaridan foydalanishingiz mumkin. Keling, mazza qilib, miriqib dam oling. O'zbekiston tabiati nechog'li go'zal va betakror ekanini tushunib olish uchun Bo'stonliq tumaniga kelishning o'zi kifoya. Amirsoy esa mamlakatimizdagi eng yirik dam olish maskani hisoblanadi. Soatiga 2400 kishi dor yo'li orqali 2290 metr balandlikka ko'tarilib, ajoyib manzaraning guvohi bo'lishi mumkin. Amirsoy tog' chang'i kompleksi juda ham maroqli dam oladigan qishki O'zbekistonda birinchi bo'lib ochilgan juda ham chiroyli manzarali dam olish zonasi hisoblanadi. Amirsoyda eng birinchi yengilligimiz Amirsoy Express nomli 3000 metr uzunlikda joylashgan yengil dor yo'limiz yo'lga tushdi. Kelayotgan mehmonlarimizga qulaylik yaratib berish maqsadida mashinalarni pastki turargohga qo'yib, o'zligi 10 daqiqa oralig'ida Amirsoy tepaligiga chiqib kelishligi mumkin bo'ladi. Bu birinchi yangiligimiz. Ikkinchi yangiligimiz bolajonlarimiz uchun hozirda katok ochildi. Bunda bolajonlar kirib bemalol kun davomida katokdan foydalanib uchib kelishligi mumkin bo'ladi. Undan tashqari bizda tubing ochildi, qo'shimcha yana uzaytirildi. Kvadratsikl, snegoxodlar bor, alohida kattalar uchun, alohida kichiklar uchun. Bu yerda restoran ochildi. 250 kishiga mo'ljallangan va bu O'zbekistonda birinchi shunaqa balandlikda joylashgan restoran hisoblanadi. Juda ham ko'p ko'ngilochar shou dasturlar o'tib bormoqda. Kechqurun chiroqlar yog'dusida xuddi bir ertaga tushib qolgandek manzarada o'zingizni tasavvur qilasiz. Xullas, sizlarga kelishingizni maslahat beramiz. Mazza qilib maroqli dam olasiz. Bu yerda qanday vaqt o'tkazganingizni o'zingiz bilmay qolasiz.
Assalamu alaikum. Welcome to Uzbekistan. We're so glad to see you here. So can you introduce? Bugun sayohatimizning so'nggi kuni. 5 kunlik sayohatimiz davomida tarixiy joylar bilan to'liq tanishib ulgurmadik. Shuning uchun bu yerga yana kelishni niyat qildik. More spicy. Very spicy. We do make it very spicy. A lot of like concerts. Bilasizmi, bizda bayram ruhi juda o'zgacha tarzda o'tadi. Katta konsertlar, shoular uyushtiriladi, mushakbozlik deysizmi, xullas, hamma bir-biriga xursandchilik va a'lo kayfiyat ulashadi. So yeah, various things happening. All across the world. Xush kelibsiz. Bizda esa bayram kayfiyati allaqachon o'z hukmini surmoqda. Hozir esa Hindistondan kelgan mehmonlarimizga ham yuzlanamiz. Xo'sh, ular bayramni qanday qarshi olayotgan ekan? Namaskar. Aapka hal kya hai? Achcha. Aapki tabiyat kaisi hai? Bahut achcha hai. Tumko paya hai to jaise khoya hoon. Kehna chahun bhi to tumse kya kahun? We are so glad to meet in Uzbekistan. Welcome to Uzbekistan. O'zbekistonga birinchi marta kelishim. Toshkent, Samarqand shaharlarida bo'ldik. Hamma joy bayramona bezatilgan, juda chiroyli. O'zbek milliy taomlaridan ham tatib ko'rdik. Mazasiga gap yo'q. Yangi yil bayramiga keladigan bo'lsak, bu bayram bizda ham xuddi shu tarzda shodiyona, xursandchilik bilan bezatilgan archa atrofida qarshi olinadi. Yaqinlar, do'stlar diydorida, raqslar, o'yin kulgi deysizmi, xullas, chiroyli dasturxon atrofida bayramni nishonlaymiz. Xush kelibsiz. Amirsoy bu yerdagi yagona qishki dam olish maskani emas. Bo'stonliq tumanida 20 dan ortiq sayyohlar va dam oluvchilar uchun mo'ljallangan yirik majmualar va ko'plab katta kichik mehmonxonalar faoliyat yuritadi. Chorvoq sohilida joylashgan ushbu majmua relaks uchun mo'ljallangan. Ham oilaviy ham do'stlar davrasida xordiq uchun ajoyib maskan. Shunday emasmi? Toshkent viloyati bo'ylab sayohatimiz davom etadi. Assalomu alaykum Bunyod. Assalomu alaykum aziz aka. Bizani Avenue Park mehmonxonamizga xush kelibsiz. Bayram muborak bo'lsin eng avvalo. Tog' yon bag'rida bayramni nishonlash insonga yanada bir ko'tarinki kayfiyat bag'ishlaydi. Albatta. Xo'sh, dam oluvchilarni xushnud qilish uchun bu yerda qanday ishlar amalga oshirilyapti? Bizni mehmonxona 100 nafar odamga mo'ljallangan bo'lib, bayram kechasini mana shu siz ko'rib turgan joyda o'tkazamiz. Soat 8 dan bayram boshlanadi. Soat 1:00 gacha. Demak, hali vaqt bor. Hali bor. Hali ozgina vaqtimiz bor. Tayyorgarchilik endi ketyapti. Xudo xolisa, kelgan mehmonni xursand qiladigan niyatdamiz lekin. Tadbir davomida estrada yulduzlari qo'shiq aytishadi, shou programmalar bo'ladi, o'yinlar, karaoke'lar, xudo xolisa, mana shu o'tadi. Tushunarli. Qimmatbaho sovg'alar ham bormi? Albatta, albatta. Sovg'alarsiz bo'lmaydi bayram. Bayram dastur yanvarning qaysi sanasigacha davom etadi? Xudo xolisa 2-yanvargacha davom etadi. 2-yanvargacha. Shunday ekan, ulguring. Demak, bugun bayram, ertagayoq aynan mana shu ajoyib maskanga kelib bemalol dam olishingiz mumkin va qimmatbaho sovg'alarga ega bo'lishingiz mumkin. Yana bir bor rahmat. Yana bir bor bayram muborak. Bayramingiz muborak bo'lsin. Bu bayram kunlarini albatta sayohat bilan o'tkazing. Ushbu sog'lomlashtirish markazining o'ziga xos xususiyati to'loqonli xordiq bilan bir paytda salomatlikni tiklash, ajoyib tog' havosidan bahra olish va Ugam daryosining eng go'zal joylarida dam olish imkoniyati borligidir. Oho, ana bayramu mana bayram. Biz aynadam Bo'stonliq tumani Xumson qishlog'ida joylashgan dam olish maskanlarining biriga keldik va bu yer o'zingiz ko'rib turganingizdek bayramona yasatilgan. Xo'sh, bu yerda dam olayotganlarning yuzlarida, ko'zlarida bayram shukuhi sezilyaptimi? Hozir buni bilamiz. Assalomu
Assalomu alaykum Farhod. Assalomu alaykum. Bayramona kayfiyat o'sib kuni suryapti va bu ruhiyatni bu yerda ham his etyapmiz. Dam olish maskanimizga mehmonlarni qabul qilishni allaqachon boshlab yuborganmiz. Mijozlarimiz uchun yozgi restoranimizda ko'ngilochar dasturlar amalga oshirilmoqda. Tushunarli. Demak, barcha joylarda odatda yopiq joylarda bo'lardi. Bu yerda esa ochiq joyda tog' havosida. Sovuq bo'lmaydimi? To'g'ri, dam olish maskanimiz tog'li hududda joylashganligi uchun sovuqlik qiladi deb o'ylash mumkin, lekin aslida ko'ngilochar dasturlarimizda mijozlarimizni o'zlari ham bevosita qatnashganligi hisobiga mijozlarimiz bu sovuqni his qilmaydi degan umiddamiz. Oshpazlarimiz tomonidan shohona taomlar tayyorlanadi. Bu tayyorlanish jarayonida mijozlarimiz o'zlari ham bevosita ishtirok etishadi va u tayyorlangan taomlardan tatib ko'rish imkoniyati ham mavjud bo'ladi. Bundan tashqari elimiz ardog'idagi san'atkorlar va illyuzionistlar turli xil shoular bilan mijozlarimizni xursand qilishadi. Bayram 2 kun davom etadi. Yangi yilni qanday kayfiyatda kutib olsangiz, bu kayfiyat sizning yil davomidagi kayfiyatingizga ta'sir qiladi. Biz shunday ekan, o'zingizni seving, sayohat qiling, tog' qo'yniga chiqib, oila bilan dam olishni unutmang. Yangi yilingiz bilan. Navbatdagi manzilga kelish uchun eng qulay yo'nalish Toshkent Xo'jakent elektropoyezdi bo'lib, bu eng kam chiqim tanlov sanaladi. Azizlar, eslatib o'tamiz, dunyo bo'ylab telekanalda xush kelibsiz ko'rsatuvni tomosha qilyapsiz va bugungi dasturimiz soni o'zgacha bo'lyapti. Assalomu alaykum Shahlo, bayram muborak bo'lsin. Ayni daqiqalarda esa dam oluvchilarni ko'ngillarini xushnud aylash uchun bu yerda qanday ishlar amalga oshirilyapti? Anhor dam olish oromgohimiz juda qulay joyda joylashgan, shundoqini Chirchiq daryosi bo'yida. 31-dekabr, ya'ni bugun va ertaga bizning bir qator shou dasturlarimiz rejalashtirilgan. Shu 2 kun davomida all inclusive bo'ladi, ya'ni hamma yeguliklar, hamma ichimliklar bepul bo'ladi. Siz farzandlaringizga 3 ta muhim lozim bo'lgan narsani o'rgatish imkoniyati bor. Masalan, birinchisi kamondan o'q otish, ikkinchisi ot choptirish va uchinchisi suvda suzish. Bularni hammasini professional ustozlar kelib farzandingizga o'rgatadi. Shuningdek, shou dasturlarimiz ichiga hayvonot bog'i tashkillashtirilgan, kiyiklarimiz bor, quyonchalar, yenot, qarg'alar, qushlar har xil turdagi bir qator hayvonlarni ko'rishingiz mumkin va undan tashqari bir qator shou dasturlar bor. Yopiq bolalar maydonida bir qator master-klasslar o'tkaziladi. Demak, bu yerda ko'proq e'tibor bolajonlarga qaratilgan ekanda. To'g'ri aytdingiz. Yangi yil bayramini ko'proq bolalar kutishadi. Bolalarning kayfiyati ota-onalarga ham ta'sir qiladi. Biz ota-onalarni ham chetda qoldirmadik. Kattalarga ham bir qator shou programmalar bor, qiziqarli narsalar bor. Bu mana kirishingiz bilan suvni bo'yida ribni fursat boshlanadi. Baliq. 20 dan ortiq noyob dengiz mahsulotlaridan baliqli taomlar iste'mol qilishingiz mumkin bo'ladi. Barchangizni yangi yil bayrami bilan tabriklayman. Yangi yil bu oilaviy xursandchilik bayrami. Shunday ekan, yangi yilni yaxshi kayfiyatda farzandlaringiz bilan tabiat qo'ynida kutib oling. Jannat makon o'lkamizning tog' bag'ridagi, daryo oralig'ida tutashgan barcha zamonaviy jahon standartlariga mos keluvchi ushbu maskan bayram kunlari mehmonlarni o'z bag'riga qabul qilishga shay. Biz esa Oqtosh qishlog'i tomon yo'l oldik. Ham oilaviy, ham do'stlar bilan dam olish uchun ajoyib maskan. Bilasizmi, tog' bag'rida joylashgan ushbu jannat makon yer allaqachon dam oluvchilarni o'z bag'riga chorlashni boshlagan. Va ular uchun juda ham ko'plab ko'ngilochar dasturlar, attraksionlar va qolaversa mana shunday bir ajoyib konki ham tashkil etilgan. Bemalol kelib, siz bundan foydalanishingiz mumkin. Bayram bayramdek bo'lish kerak. Yurtum
Bizimizde bayram kullarını dam olish kuni qilib belgilandi. Bizani mehmonxonamiz ham mijozlarimiz uchun o'zini yangi loyihalari bilan qatnashyapti. Bayram kunlari hamyurtlarimiz yaxshi dam olishlari uchun suniy muz maydoni, undan tashqari balalikda balonlarda tushadigan attraksionlarni tashkil qildik. Bundan tashqari bizning majmuamizda har kuni show dasturlari bo'ladi va mijozlarimizni ko'nglini olish uchun barcha imkoniyatlarimizni ishga solamiz. Bugun yurtimizning har go'shasida yangi yil tarovati hukm surmoqda. Qosh qoraygach biz Bo'stonliq tumanidan chiqib shahar tomon yo'l oldik. Ammo yana bayram shodiyonasiga duch keldik. Bayram shukuhini respublikamizning turli nuqtalarida ko'rishimiz mumkin. Vayna daqiqalarda biz Toshkent viloyati Qibray tumanidamiz. Bu yerda ham bayram ruhini insonlarning ko'zlaridan, yuzlaridan ko'rishimiz mumkin. Va yana barchangizga bayram muborak bo'lsin azizlar. Chiroqlar yog'dusida yalt-yalt tovlanayotgan shahar markazidagi qad rostlagan archa atrofi mahalliy aholi hordiq chiqaradigan ko'ngilochar maydonga aylangan. Yangi yil bayramiga boshlangan tadbirlar 22-dekabrdan boshlab kuniga 3 seansdan davom ettirilyapti. Ertak qahramonlari ishtirokida yangi yil sarguzashtlari, teatrlashtirilgan sahna ko'rinishlari bo'ladi va kechqurungi dasturlarimizda show dasturlar, qiziqarli mana shu yangi yil bayrami o'tayotgan maydonda dam oluvchilar uchun, bolalarimiz uchun asosan attraksionlar mana savdo yarmarkalari yaratilgan bu yerda. Bu tadbirlarimiz o'quvchilarimizning ta'til kunlari, ya'ni 10 yanvargacha davom etadi. Albatta biz shu Qibray xalqini, bolajonlarimizni ko'nglini olish uchun qo'limizdan kelganicha bu dasturlarimizni yana chiroyli va mazmunli o'tkazishga harakat qilamiz. E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, 31-dekabr kuni hamma qayergadir shoshadi va oshqadi. Kimdir esa uyga, kimdir esa restoranga, yana kimdir do'stlar davrasiga, yana kimdir qarindoshlar bag'riga. Xullas, soat millari 12:00 bo'lgunga qadar barcha yangi yilni oila davrasida qarshi olishni xohlaydi. Biroq, aynan mana shu kuni bayramni issiqqina uyida, oila davrasida emas, balki xalq xizmati uchun, ya'ni vaqtini navbatchilik qismida o'tkazayotgan kasb egalari bor. Bugun biz ularni e'tirof etmasdan ilojimiz yo'q. Bugun albatta bayram, yangi yil juda ham yaqin, aynan mana shu kunda siz ham yaqinlaringizni qutlashingiz mumkin bo'ladi. Marhamat qo'ng'iroq qiling 71-233-8070 hamda 71-286-3225 va ayni daqiqalarda bizga qo'ng'iroq qilayotgan tinglovchilarimiz bor, ular bilan bog'lanamiz. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ziyodilla xormang. Salomat bo'ling. Bizning albatta hamkasbimiz, ustozimiz Azizbek Berdiyev efirdalar. Topdingiz. Ovozimdan taniganingizdan xursandman. Yangi yilda ham tinim tinchimasdan muxlislar qalbini xushnud aylab, ularga ko'tarinki kayfiyat ulashayotganingizdan juda ham xursandman, Ziyodilla. Rahmat sizga. Bayramona kayfiyat qanday o'tmoqda? A'lo darajada o'tmoqda. Bugun biz ham ijodiy guruhimiz bilan aynan ish faoliyatimizni olib boryapmiz. To'g'risini aytsam, yo'lda ketayotib yoshlar radiosini eshitib qoldik va albatta sizga qo'ng'iroq qilib, biz ham o'z tabriklarimiz, salomlarimizni yo'llashga qaror qildik. Rahmat sizga, albatta biz ham sizni yaqinlashib kelayotgan yangi yil bilan muborakbod etib qolamiz. Marhamat Azbek aka, tabriklaringizni yo'lashingiz mumkin. Avvalambor barchaga yangi yil muborak bo'lsin deyman. Bizni tinglab turgan qadrdonlarimizga tan sihatlik, oilaviy xotirjamlik tilab qolaman va albatta doimgi gap bayramona kayfiyat hamrohingiz bo'lsin. Rahmat.
Rahmat Azbek'e samimi tilaklar uchun albatta. Hozir sizga ham sovg'a tariqasida qo'shiq tayyorlab qo'yamiz. Marhamat qabul qiling. Siz va sizning yaqinlaringiz uchun bo'ladi. Juda ko'pchilik mana ijodkorlar ish faoliyatidamiz. Bizning asosiy maqsadimiz yurtdoshlarimizga musiqiy ko'ngil ochar, rang-barang eshitirishlar bilan ularning ko'ngillarini olish, dillarini shod qilish asosiy maqsadimiz. Bu yilimiz juda ham bir fayzli, barakotli yil bo'ldi 2021 yil. Xudo xolasi mana 2022 yilda ham juda katta bir yaxshi dasturlarni ularga taqdim qilib, bundan ham haligi yoshlar radiosini nüfuzunu aşırıp fakat halk hizmetinde buluş niyetimiz var. Aziz yurttaşlar, bayram mübarek. Daim yaşlar bilen birge bulun. Aynidanda yo'lda ketayotgan haydovchilarga ham yo'lingiz bexatar bo'lsin deb qolamiz va ularni eson-omon manzillariga yetib olib, bayramni yaqinlar davrasida kutib olishlarini istar edik. Yo'llar xatoliklarni kechirmaydi, ortga qaytarib hech bo'lmaydi, uning aslo chetlab o'tmaydi, axir komil insonlar, yo'lning qahramonlari, nazoratda kunu tunlari, jazirama qahratonlari. Obo, yana nima bo'ldi? Yana shoshgandi. O'zi shoshib turdi, yana qizil chiroqga o'tdi shekilli. Assalomu alaykum. Maqsad yuzondan inspektor Qosim. Yangi yil bayramlari bilan tabriklayman. Hurmatli haydovchim, hujjatlaringizni saqlab o'tirsiz. Siz yo'l harakati qoidasini 31-bandiga amal qilmagan holatda chorrahada qizil chiroqda harakatlanib kelyapsiz. Shu holatingiz yuzasidan o'rnatilgan tartibda sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beraman. Qayta ichki guvohnomamiz. Qoidabuzarligingiz yuzasidan qonuniy rasmiylashtirib beramiz ma'muriy bayonnoma. Ey, bolalar, aytgandek, tushinglar. Intervyu ham olamiz, bahonada ketdik. Kelang, assalomu alaykum. Uzr aytaman, foydamizdek. Syomkaga shoshayotdi oqa. Endi shoshovimizda deb qizil chiroqni mensimasam o'to harakatlanish. Endi mana biz ham xizmatdamiz. O'zingizning sog'lig'ingizdan tashqari boshqa birovni ham hayotiga xavf tug'diradigan holatda bo'lyapti bu qoidamizda. Sizni menimcha bir spirtli bo'lganga o'xshaydi, bayramona kayfiyat. Unaqa narsa yo'qki. Kechirasiz, agar mumkin bo'lsa xizmat faoliyatiga aralashmasangiz. Maylimi? Haydovchiga qonuniy chora ko'rib rasmiylashtirib beramiz. Endi bayramona kayfiyatni boshqa narsaga aylantirmagan holatda. Yo'q, tezroq xalqi bersangiz. Yo'q, tez qonuniy rasmiylashtirib beramiz. Xo'p. Haydovchilik guvohnomangizga asosan birinchi marta ekan sizni buni qoidabuzarlik. Nima qoidabuzarlik ishlarga bilan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamasmi? Haydovchimiz yo'l harakati qoidasini 31-bandiga amal qilmagan holatda qizil chiroqda harakatlanib kelyotilar. Shu holat yuzasidan o'rnatilgan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Sizlarning ham mashinasiz-ku, sizlar shu narsani ko'rsatasiz odamlarga, sizlarda shunaqa ko'rsatuvlar bor, to'g'rimi? To'g'ri yurish odamlar. Nimaga siz o'zingiz shu narsa namuna bo'lish o'rniga qoidabuzarsiz? Adimiga agar kichkina qoida buzarlik bo'lganda, bu ogohlantirish tariqasi bersa bo'ladigan narsa. Sizni qo'pol qoida buzarligi bo'lgani uchun rasmiylashtirib beramiz. Ustiga, bular hozir azizaka, ochiz azizakamidi? Mana dunyo bo'ylab kanalni hozir bugun 31 dekabr, mana yangi yil bayrami arafasida
hamma xodimlarni bayramlar bilan tabriklab yurgan ekanlar. To'g'ri, to'g'ri. Nima deydi, shularni mana qotgan jarayonni ko'rsatib. Lekin bu narsa orqali bitta narsani tushunish kerak. Hurmatli haydovchi Azza aka, avvalambor sizlarni dunyo bo'ylab telekanal ijodkorlarini mana sizlar ham yangi yil bo'lsa qaramasdan bizlar bilan xalq xizmatida to'xtatib yurishdi. Albatta, shuning uchun. Shuning uchun yangi yil bayram uchun istisno tariqasida bir bayramona kayfiyat yo'masam tark etmasin. Bayramona kayfiyat tushunasiz. Hozir bir minut Azza aka ruxsat bersangiz, bular maxsus divizionda yo'l patrul xizmati inspektori, tajribali xodim. İki ağız hazır şu fırsatla faydalanıp bayram tabirgini, yakınlarına, aile azalarına şöyle demedi, ver çift taşlayıp iki ağız yaparsalar. Gülahım, yakışı bak, ondan ki neyse ben sizde vaktinizde olamaz. Sebabı bize fırsatırken bir neşe sorular var. Üstbege sizde bütün bizi yurt taşlar kurmakta ne tüleyleriniz var? Tamam, tüleylerimiz şu, yangi yıl bilen barca Uzbekistan halkı, yakınlarımız, bayramına kayfiyat yukarı derecede bu işini tılap olama. Ki otken yangi yıl, bu yılda uşarılmaya arzularını uşarışıgı tülek bildirip olama. Hamma salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Ispaga siz xizmat davom ettirishingiz mumkin. Sog'lik salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling. Azza aka, mana bugun 31 dekabr, deyarli 1 yanvar bo'lishiga yoki yangi yil bayram kutib olishga biroz muddat qoldi, lekin ko'rmoqdasiz, avtomashinalar juda ham ko'p. Hamma qayergadir shoshmoqda. Albatta. Hozir siz savol berdingiz, nimaga davom etyapsizlar deb. Bizani xizmat shunaqa xizmatki, bu kasbga avvalambor o'zini shu vatanga mehrini qo'yib, sidqidan tunu kun ravishda mana shu xodimga xizmat qilishyapti. Bularning asosiy ko'zlangan maqsadi bor. Xalqimizni tinch, osoyishta haydovchilarni harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport sog'lig'ini oshirish maqsadida tunu kun mana shu xodimga xizmat qilishyapti. Bayram kuni dedingiz, bayram yoki boshqa kunmi? Har kuni bizga bir xil kun. Hech bir o'zi yangi yilni bir oila davrasida qarshi olganmisiz? Albatta qarshi olganmiz, lekin mana so'nggi paytlarda ko'ramiz, yo'llarimiz ravon bo'lyapti. Mana bu yil ham juda katta o'zgarishlar sodir bo'ldi, shu tizim sohasida haydovchilarga ham qulaylik yaratildi. Biz uchun shu yo'l transportlari bo'lmagan yaxshi. Har xil holatlar bor. Iltimos qilamiz bitta narsani. To'g'ri, hamma bayram nishonlaydi, ishxonada nishonlaydi, oilada. Ayniqsa shu spirtli ichimlikni iste'mol qilib, avtomashina boshqarmasidan iltimos qilamiz. Yangi yil bayram ekan deb ichib yurish ertaga o'zining hayotini, o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'yishi mumkin. Bayramni belgilangan chegara me'yorda davom ettirish kerak va nishonlash kerak. Nafaqat yo'l patrul xizmat xodimlari yoki post patrul xizmat xodimlari, profilaktika inspektorlari, ichki ishlar tizimini hozir bir minut tez yordam kelyapti. Mana ko'rmoqdasizki, qayergadir kimdir shoshmoqda. Butun ichki ishlar vazirligida barcha ishlar tizimi yo'lga qo'yilgan. Mana bugun yangi yil bo'lishiga qaramasdan barcha ichki ishlar xodimlari ana shu xizmatda blokpostlarda, aholi gavjum joylarda, bozorlarda yoki ana shu joyda ko'rishingiz mumkin chorrahalarda yoki barcha joylarda xizmat olib borishyapti. Ko'ngilochar joylarda. Bizning asosiy ko'zlangan maqsadimiz bayramni tinch, osoyish o'tkazish. Mana oldimizda bolalar joylari uchun yoki barcha o'quv muassasalarida ta'til boshlangan. Biz ta'til vaziyatda ham iltimos qilamiz. Ana shu ota-onalar ko'proq farzandini qarovsiz qoldirmaslikni, ta'tilni yaxshi o'tkazishni, ko'proq oilada farzandlari bilan birga bo'lishni. Keyin bundan tashqari yana bir narsa qo'shimcha qilmoqchimiz. Ko'p etildi ommaviy axborot vositalarida, ijtimoiy tarmoqlarda, pirotexnika vositalaridan. Bu pirotexnika vositalarini foydalanish kerak emas. Bayramni yaxshi kayfiyatda oilaning davrasida mazza qilib shu dunyo bo'ylab telekanalni ko'rib o'tkazish iltimos qilamiz. Endi esa bizga ruxsat, sizni ishdan qoldirmayman. Sog' bo'ling, yana bir bor uzr. Rahmat. Aka, rahmat sizga ham, sog' bo'ling, bayram yaxshi bo'lsin. Rahmat. Sog' bo'ling. Tibbiyot xodimlari ham yangi yilni xuddi odatdagi kun kabi qarshi olishadi. Ular har bir insonning hayoti bardavom bo'lishi uchun jon kuydirishadi. Ayniqsa tez tibbiy yordam ko'rsatish xodimlarining vaqti doim tig'iz. Bu insonlar bemorlarni nafaqat dori-darmonlar bilan, balki o'zlarining shirin so'zlari va mehrlari bilan ham ularning dardiga shifo bo'lishadi. Hamda malham bo'lishadi. Xoh kunduzi, xoh yarim tun bo'lsin, agar tobingiz qochib o'zingizni yomon his etsangiz, darhol telefonni qo'lingizga olasiz. 103 raqamini terasiz va
Tez yordam 161. Assalomu alaykum. Bir kunda bizga 3200 ta, 3300 ta chaqiriq tushadi. Shu chaqiriqlarga biz iloji boricha kecha qolmasdan o'z vaqtida yetib borishga harakat qilamiz. Bayram bo'lishiga qaramasdan biz uchun oddiy kun hisoblanadi. Mana hozir men bilan birga bu yerda 3 ta vrach, 40 tadan oshiq operator ishlayapmiz. 24 soat xalq xizmatidamiz. Tez tibbiy yordam xizmatida har soniya qadrli, har daqiqa g'animat. Xushini yo'qotgan, avtohalokatga uchragan, xastaligi xuruj qilgan yoki jarohati og'ir bemorlar hayotini saqlab qolish uchun tibbiyot xodimlaridan nafaqat yuksak bilim va tajriba, balki tezkorlik ham talab etiladi. Shu sababli tez tibbiy yordam xodimlarini ko'pincha xalaskorlar deb ataymiz. Jonimiz og'riganida birinchi bo'lib shu soha vakillaridan najot kutamiz. Tez tibbiy yordam brigadasi va call center xodimlari bilan birgalikda xalqimizga birinchi tibbiy va tibbiy psixologik yordamni ko'rsatib kelamiz. Bizni vazifamiz shundan iboratki, murojaatlar psixologik yordamga ehtiyoj bo'lgan bor bo'lsa, ular filtrdan o'tkazib, tibbiy psixologga ular bog'lab berishadi. Tibbiy psixologga tushgan murojaatlar ko'proq aholi sonida bu vahima, panistik ataka deyiladi. Qo'rquv holatlari yoki bo'lmasa ipoxondrik nevroz holatlari kuzatib turiladi. Bemor tomonidan chuqur agar o'sha psixik buzilish jarayoni kechayotgan bo'lsa, demak, psixologik yordam bilan birgalikda psixiatrik brigadalarimiz ham yo'lga otlanishadi. Yangi yil butun O'zbekiston ahliga xayrli bo'lsin. Tana sog'lig'i tilab qolaman. Hech birimiz kasal bo'lmaylik. Yangi yilingiz bilan. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Toshkent shahar tez tibbiy yordam stansiyasi xodimlari nomidan yangi yil bayrami bilan aholimizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sihat salomatlik tilaymiz, yurtimizga farovonlik tilab qolamiz. Bilan ammo xushyorlik davr talabi. Gap nima haqida ekanini anglagandirsiz. Xoh u oddiy kun bo'lsin, xoh u bayram, hayotimiz kutilmagan voqealar va xavfdan xoli emas. Bunday vaziyatlarda esa bizga birinchi bo'lib yordam qo'lini cho'zadigan insonlar shubhasiz Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlaridir. Ular tunu kun 24 soat davomida xalq xizmatida bo'ladi va mana shu insonlarga biz qancha tasannolar aytsak shuncha kam. Bizni barcha xodimlarimiz, barcha kuch va vositalarimiz joylarda bayram tantanalarini ko'ngildagidek o'tkazish xalqimizni, aholimizni tinchligi, xotirjamligi yo'lida xizmatda hamma. Shu bilan bir qatorda Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasining aynan tezkor boshqaruv markazi biz turgan joyimiz ham qaynoq joy hisoblanadi, chunki poytaxtimizning barcha tumanlari 101-10-50 qisqa raqamlariga murojaat qilayotgan fuqarolarimiz aynan mana shu yerga tushadi. Bir vaqtni o'zida 8 ta xodim 24 soat davomida, u xoh bayram bo'lsin, xoh boshqa kunlar o'z ish faoliyatini olib boradi. Yong'in yoki is gazi yoki boshqa shunga o'xshash favqulodda vaziyatlar bugun bayram ekan demaydi. Ular xohlagan vaqtda kirib kelaverishi mumkin. Shuning uchun bugun ham bizning xodimlarimiz uzluksiz, tinimsiz qo'ng'iroqlarni qabul qilmoqdaki, bu yerdagi bizning ekranlarimiz poytaxtimizning eng yuqori nuqtalariga qo'yilgan bizning kameralarimiz poytaxtimizni kuzatishimiz,
imkoniyatini beradi. Texnikalarimizni yetib borish holati, harakatlanishi, jumladan tirband ko'chalardan harakatlanayotgan vaqtda bu yerda to'g'ridan-to'g'ri kuzatib, ratsiya orqali, demak, biroz bo'lsa xoli bo'lgan yo'llardan boshqarish va yong'inda bizni xodimlarimizni qay holatda ishlayotganligi, yong'inni qay holatda o'chirayotganligini ham kuzatish va shu yerdan agar biror bir kamchilik bo'lsa, demak, shu yerni o'zidan biz komanda qilishimiz mumkin. Yangi yil bayramini ko'ngildagidek o'tkazish bu nafaqat bizning, sizning ham vazifangiz. Farzandlaringizni bee'tibor qoldirmang. Ularni alangalanuvchi vositalar bilan, pirotexnika vositalari bilan o'ynashiga iloji boricha yo'l qo'ymang. Bayramingiz muborak bo'lsin. Barchangizni bayram bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Bayramingiz muborak. Biz siz bilan hamon birgamiz. Albatta biz boshlovchilar doimo sizlar bilan muloqotda bo'lib turamiz. Yangiliklar, berilayotgan hodisalarni yetkazib turamiz. Biroq kadr ortida juda ham ko'plab xodimlar faoliyat yuritadi. Ularning fidoilari deb efirga uzatuvchilarni bemalol aytishimiz mumkin. Aynidam siz bizni ko'rib turibsizmi? Demak, efirga uzatuvchi xodimlar ham sizlar bilan birga, faqat kadr ortida. Bolalikda uyda televizor qarshisida yangi yil kutardik. O'shanda shu yerda kimdir ishlayapti deb, shu odamlar shu yangi yilda shu ishxonada o'tiribdi deb xayol qilardim. Lekin men hech qachon o'ylamaganman. Bir kun keldim, qanday shu yerda shu efirga uzatuvchi guruhda, ya'ni yangi yil bo'ladimi, boshqa bayramlar bo'ladimi, navbatchiligimiz to'g'riga qolsa, bayram sonini sifatli xalqqa yetkazishga harakat qilamiz. 24 soat davomida efirlarni uzatib boramiz va xalqimizga xizmat qilamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Keyingi yillarda raqamli televizion texnika taraqqiyoti ilgarilab ketdi. Uning imkoniyatlari kuchayib, ijod uchun katta sharoitlar yaratildi. O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tizimida bugungi kunda 14 ta markaziy va 12 ta hududiy telekanal, 4 ta markaziy va 12 ta hududiy radio kanal 24 soat davomida faoliyat ko'rsatmoqda. Shahrimizning turli hududlarida bayram avjida. Anglaganingizdek biz hani daqiqalarda esa Toshkent City'damiz va yo'q bo'lib turganingizdek bu yerda ham bayramona kayfiyat o'z hukmini surmoqda. Toshkent City saylgohi tashkil etilganidan buyon poytaxtdagi muhtasham va keng ko'lamli tadbirlar timsoliga aylandi. Bu yerda O'zbekistondagi birinchi yirik musiqali favvora, birinchi uchar kinoteatr, birinchi mashhurlar muzeyi paydo bo'ldi. Saylgoh hududi 3 hafta davomida jahon darajasidagi ko'rgazma markaziga aylandi. Shuningdek, albatta, bolajonlar uchun archa tashkil etildi. O'z aslida bayram kimlar uchun? Shak shubhasiz bolajonlarimiz uchun. Bolajonlarimiz qanchalik xursand bo'lsa, ularning qanchalik ko'ngillari ko'tarilsa, biz kattalar bundan benihoya mamnun bo'lamiz va o'z-o'zidan bolajonlardagi aloq kayfiyat bizga ham yoqadi. Bilasizmi, shu o'rinda bir narsaga alohida e'tiboringizni qaratmoqchi edik. Mana shu najot saylarda birozgina ehtiyotkorroq bo'lib, farzandlaringiz qo'llaridan mahkamgina tutib olishingizni so'rab qolardik, sababi ayrim ko'ngilsiz voqealar yuz bermasin deymiz-da. An'anaga ko'ra, bu kabi keng ko'lamli tadbirlar ko'ngilochar dastursiz o'tmaydi. Bu yerda malakali oshpazlar ishtirokidagi shoular, estrada yulduzlarining konsertlari, sirk va akrobatlarning chiqishlari tashkillashtirilgan. Yangi yil dunyoda eng ko'p nishonlanadigan ommabop bayram hisoblanadi. Millati, irqi,
urf odati va hattoki yoshdan qat'i nazar millionlab insonlar bu bayramga katta tayyorgarlik ko'rishadi. Tomoshalarning guvohi bo'lishadi. Bilasizmi va hattoki bayram bilan bog'liq bo'lgan marosimlarni o'z ko'zi bilan ko'rish uchun yurt kezishadi, sayohat qilishadi. Assalomu alaykum Munojot aka. San'at ahli doim o'sha gastrol, safarlarda bo'lasiz. Yangi yil bu to'g'ri bir oilaviy bayram. O'sha oilangiz bilan emas, balki o'sha safarlarda o'zingiz hamkasblaringiz bilan deymizmi yoki kimlar bilandir nishonlagan bir paytlaringiz ham bo'lganmi? To'g'ri aytdingiz, bu albatta oilaviy bayram. Lekin bir gal mana shunday holat bo'lgan. U ham bo'lsa tadbir o'tkazilishi kerak bo'lgan bir nimada oilam bilan borib o'sha Fransiyada Yangi yilni kutganmiz. Yangi yil kutish bo'yicha ularda qandaydir bir farq bormi bizdagiga nisbatan? Ha, bilasizmi, farq albatta bor. Ularda mana 24-chi chislarda 25-chilarda shu Christmas kiradi. Lekin yangi yilda ular kechki ovqatni tanovul qilgandan keyin ular ko'chaga chiqib ketishadi. Ular ko'chada do'stlar bilan birgalikda o'sha tanish bilishlar bilan begonalarim xuddi bir qadrdon deb-da bir-birini tabriklagan yangi yil bilan. Bizni o'zbek millatimizda dasturxon Noz ne'matlarga liq to'la. Xatoga anxoning urug'i ham bo'ladi. Hamma narsa. Kechga yaqin bir ozgina yengiroq ovqatlanib olinsa, undan keyin 12 ga yaqin albatta yana alohida dasturxon tuzalib, shu yangi yilda bu bizda, Fransiyada emas. Fransiyada emas, bu bizda. Ma'lum bir daqiqalarda o'sha tabrik so'zini eshitish oldidan o'zimiz niyat qilamiz. O'sha mana shunday bong urilishdan oldin hamma o'zining niyatlarini qiladi. Bu yaxshi bir odat. Aytganimizda Yevropa mamlakatlarida butunlay bir boshqacha nima qilinadi. Hamma ko'chada chiqib, bir-birlarini tabriklab, ana shunday. Bizda bu oilaviy bayram bo'lganligi uchun har qanday holatda ham ko'chada bo'lsa ham albatta o'sha xonadoniga yetib kelinadi, harakat qilinadi. Xohlaymizmi, yo'qmi, biz o'tgan yilimizni, o'tgan o'sha davrni sarhisob qilamiz. To'g'ri. Siz uchun aynan o'tgan yil qanday bo'ldi? Qanday yutuqlarga erishdingiz? Kutilayotgan yilda qanday rejalarni amalga oshiryapsiz? Pandemiya paytida butun xalq uyda qolishga majbur bo'ldi. Undan keyin mana biz san'atkorlar ko'p jonli konsertlar berdik pandemiya bo'lishiga qaramasdan. Lekin men uchun bu yil juda ham yana muvaffaqiyatli yil bo'ldi. Bizni kamtarona mehnatlarimizni baholab yurtboshimiz mana shu menga bu yil O'zbekiston qahramoni degan eng oliy mukofotni berganliklari bu bizni san'atimizga bo'lgan katta bir hurmat. Mana shu san'at ichida yurgan san'atkorlarimiz uchun berilgan ustozlarimizning mehnatlarini mahsuli deb bilaman. Va maqom san'atiga katta bir e'tibor bo'layotganligi va shu bilan birgalikda men mana bu yil Anjumanlar saroyida katta bir konsert dasturimni xalqimizga taqdim etdim. Bilasizmi, menda ozgina xavotir bor edi. Mana shu pandemiya paytida biz konsertlarda ozgina cheklanganidek shu davr mobaynida men o'zimdan xavotir oldim. Ovozimizni o'tirib qoldi. Endi konsert berolmay qolamizmi, berolmaymizmi degan o'y meni qiynardi-da. Mana bu konsertni berganimdan keyin o'zimga yana ishonch yana ham ortdi va hali demak konsertlarda bunaqa konsertda ko'p buni qilishimizga qodirligimizni men ishondim. O'shaning uchun biz har doim tayyormiz, xalqimiz uchun xizmatda va mana shu konsertlarni yana keyingi yillarda ham yana kirib kelayotgan 2022 yilda ham katta bir konsertlarda berish istagida va mana shu konsertda chiqa olmagan shogirdlarimiz Albatta keyingi konsertda chiqamiz deb belni bog'lab turishibdi. Munojot aka, rahmat sizga. Salomat bo'ling. Yana bir bora yangi yil muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Ana endi ikki og'izgina qadrli teletomoshabinlarimizga yangi yil tabrigingiz. Aziz yurtdoshlar, sizlarni barchangizni yangi 2022 yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Avvalambor sog'lik, salomatlik, uzoq umr. Xonadonlaringizda tinchlik, omonlik, xotirjamlik, dasturxonlaringizda fayz va baraka bo'lishini tilayman. Yangi yil hammamiz uchun omadli va muvaffaqiyatli kelsin. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. Заботливо в мешок уложим.
Baba babam. Anglaganingizdek biz Humo arenasidamiz ve bu yerda ham bayramona kayfiyat allaqachon o'z hukmini surmoqda. Bilasiz, men o'zimni go'yoki yosh bolalardek his etyapman, go'yoki yoshligimga qaytib qolgandek. Ve bu yerda mana shunday bir bayram ruhini his qilishingiz mumkin. Chiroqlar, mana shunday ajoyib bir ertak qahramonlari barchasi bir-biriga uyg'unlashgan holda yanada yangi yil kayfiyatini beradi. Yana bir bora yangi yilingiz muborak bo'lsin. 25 dekabrdan boshlangan bu yerdagi bayram tomoshalari 2022 yilning 9-yanvar kuniga qadar davom etadi. Mo'jizalarga boy bo'lgan show dasturlar, g'aroyib ertak qahramonlar va quvnoq musiqa sizga hamroh bo'ladi hamda farzandlaringizning cheksiz quvonchiga sherik bo'lasiz. Ha, aytmoqchi, tomoshaga kirish chiptalari 5000 so'mdan 10000 so'mgacha qilib belgilangan. Amanjami? Rahmat. Yangi yilning yozilmagan, lekin an-anaga aylanib ulgurgan odatlardan biri bu albatta sovg'a berishdir. Shorna bir savol tug'iladi. Yaqinlarimga qanday sovg'a bersam ekan, ularni qanday xushnud qilsam ekan deya. Biroq sizga tavsiyamiz, sovg'alarning katta kichigi bo'lmaydi, eng muhimi sizning mehrli e'tiboringiz. Rahmat. Qanaqa sovg'a kutyapsizlar? Shirinliklar, skuter berdim. Skuter. Men onamga berdim. Nima sovg'a berdim? Katta guldasta. Yangi yilda qanaqa sovg'a kutyapsizlar? Qorbobodan yangi velosiped kutyapman. Qutli mashina. Telefon kutyapman. Yaxshi baholi olish kutyapman. Yangi men kitobga kirishni xohlayman. Eng zo'r sovg'a oilam baxtli bo'lishi. Oilamdagilar sog' bo'lsin, bo'ldi shu. Yangi yil siz uchun qanaqa bayram? Yangi yil bayrami quvonch olib keladigan yaxshi bayramlardan, oilaviy har doim kutib olinadigan bayram. O'zingiz yoshligingizdan mana sovg'a kutgansiz. Albatta, albatta. Qanaqa sovg'alar olgansiz? Esda qolarli sovg'alarimizdan biri bu mashina sovg'a qilingan. O'zbekistondagi eng baland archa aynan mana shu yangi O'zbekiston bog'ida qad rostladi. Buni ko'rishingiz esa nafaqat poytaxtimizdan, balki respublikamizning turli burchaklaridan mehmonlar tashrif buyurishda davom etmoqda. O'zbekiston bog'imizda 105 gektardan iborat. Archamizning orqasida sahnamizda joylashgan QVZ, konsert, shou, estrada yuzlar taklif etilgan. Undan tashqari, sahnamizning orqasida Humo qushi joylashgan Istiqlol majmuasi. Istiqlol majmuasida o'zimizning 3000 yillik O'zbekiston tarixi joylashgan. U yerda bemalol kelib, rasmlarga tushib, o'zimizning tariximizni o'rganish uchun hamma narsa sharoiti yaratilgan. Istiqlol majmuasining orqasida suvli muzli maydonchasi joylashgan. Maskanimizda restoranlar, magazinlar, fotozonalar hamma narsa qilingan. Kelib bemalol oilaviy kelib hordiq chiqarib ketsa bo'ladi. Kirish bepul. Tomoshamiz 20-dekabrdan boshlanib 2022 10-yanvar kunigacha davom etadi. Yangi yilda har bir fuqaro yangi orzularni, yangi marralarni, yangi ezgu maqsadlarni ko'zlab, yil davomida shunga munosib bo'lishga intiladi. Yangi istiqbolni o'zida namoyon etuvchi, yangi O'zbekiston bog'ida o'rnatilgan ulkan archa hamda ayyom tomoshalari uchun ertakmonand bezatilgan maydonlar tashkil etilgani keksa yo yoshga bo'lgan yuksak e'zozning yorqin ifodasi desak xato bo'lmaydi. Tashkilot sifatida sizni yaxshigina taniymiz va qancha mehnat bo'ldi, qancha insonning mehnati ketdi va qancha chiroqlardan foydalandi. Umuman bularning barcha-barchasi biz uchun qiziq. Bu yerda birinchi marta Yangi O'zbekiston bog'ida yangi yil tadbirlari bo'lib o'tmoqda. 1-noyabr kundan boshlab mana 20-dekabrga qadar bu yerda tashkillashtirish masalalari, qurilish ishlari bo'lib o'tdi. 600 dan ziyod insonlar bu yerda mehnat qilishdi.
Ondan tashqari bir 10 dan ziyod katta texnikalar berdi ishladi. Umumiy hisobda maydonga 2 milliondan ortiq svetlardan foydalandik. Archamizani balandligi 35 metr, u yerda 20 ming dan ziyod o'yinchoqlar ishlatilgan va yana bir e'tiborli jihati shuki, archani ustiga yasatilgan chiroqlar, ya'ni LED lampalar, bu ekransimon LED lampalar. 18900 ta pikselli LED lampalar joylashtirilgan u yerda ekran sifatida ham foydalansa bo'ladi. Har kuni 21:00 da mushakbozlik taqdim etamiz. Park shu shahardan biroz chetroqda joylashganligini hisobga olib, aholiga yana ham qulayliklar yaratish maqsadida Do'stlik metro bekatidan bu yerga bepul avtobuslar joylashtirilgan. Mana bu eng zo'r yangilik. Biz bayramga kelayotgan yo'lovchilarning uzoqni yaqin qilib, ularga beminnat xizmat ko'rsatayotgan avtobus haydovchilari bilan ham suhbatlashishni istadik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bayram bo'lishiga qaramasdan mana xalqimiz uchun xizmat qilyapsizlar. Odamlarning taassurotlari qanaqa bo'lyapti? Xursand hammaligi to'xtamasdan Do'stlik metro bekatidan Yangi O'zbekiston bog'iga 22 minutda yetib kelishyapti. 6 ta avtobus har 10 daqiqa, 11 daqiqada yetib kelishyapti. Biz 22 ta reys qilamiz, kamida 700 ta, 800 ta, undan ham ko'p bo'ladi. Demak, bitta masalan shaxsan o'zingiz bir kunda 700-800 ta yo'lovchiga xizmat ko'rsatasiz. Agarda 22 ta avtobusni umumiy qilib hisoblaydigan bo'lsak, oho, juda ham bir ko'plab insonlarga xizmat ko'rsatar ekansiz. Odamlar sizni kutib qolishdi, sizni vaqtingizni olmaymiz. Rahmat. Rahmat. Hurmat olmay mehnat qilishda davom eting. Rahmat, salomat bo'linglar. Xo'p. Toshkent shahri va poytaxtimiz mehmonlari uchun o'z eshiklarini ochgan bog' maydonida ayni damda minglab kishilar bayram tantanasiga guvoh bo'lmoqdalar. Assalomu alaykum muqaddas. Assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsin. San'atkor ahli borki, xohlaydimi yo'qmi, oila davrasida endi bayram nishonlayma deganda qandaydir bir qo'ng'iroq bo'lishi mumkin. Qandaydir bir sabablarga ko'ra bir gastrol safarlarga ketib qolishi mumkin. Albatta, shuni hisobga olamiz. Ishlab turadi bu narsa, ayniqsa bayram kunlari. Uyda bo'lmasligim chunki xalq xizmatida bo'laman. Tabiiy holat, uydagilar ham buniga ko'nikib qolishgan. Biz bayramdan keyin bayram nishonlaymiz oilaviy. Tushunarli. Eng esda qolarlisi qaysi, qayerga gastrolga borgansiz? Yangi yildan sal oldinroq, dekabr oylarida Moskva safariga borganmiz. Butun jamoa bilan yangi yil shukuhini ko'rib zavqlanib ketganmiz. Ana o'sha paytda 20 yil, 25 yil. Hozir o'sha 25 yildan keyin shunday qarasam bizni o'zimizni O'zbekistonda ham mana shu noyabr oyidan boshlab yangi shukuhi boshlandi. Do'konlardagi haligi hisobsiz bir chiroyli narsalar, qolaversa ko'zingni quvontiradigan sovg'alar, sovg'alar olish imkoniyatlari bor. Bu bayram hisobot bayrami. Albatta. Sarhisob. Chunki yilimiz boshlanishi va yilning oxiri. Bu yildan bilaman, siz bilib turibman, siz nima savol berishingizni. Bu yilga o'tayotgan yildan rozimisiz demoqchiydingiz? Albatta. Men o'tayotgan yildan juda ham roziman. Chunki avvalambor ijodiy tomondan ko'p seriallarda tomoshabinlarimizga tavsiya qildik va yaxshi munosabatlar bildirishdi. Endi yangilikka yangi takliflar bo'lyapti. Ssenariylarni ko'rib, agar yoqsa, har kundagi bir xil qaynona bo'lmasa, tushaman. 2022 yilda xudo xolasa nasib bo'lsa agar biz teatrimizda qadimiy hamda zamonaviy spektakllar qo'yga olinmoqchi va o'shalardan o'zimga yarasha obrazni olib ijro etmoqchiman. Bayram shukuhini his etsangiz, necha yoshda bo'lishingizdan qat'iy nazar xohlaysizmi yo'qmi, o'zingizni xuddi bolalikka qaytarasiz. Bolalikka qaytarasiz. Albatta. Archa mana shu yangi yil bayrami aynan bolalikka qaytargan. Shu ota-onam borliklari, paytlari esimga tushadi, yoshligim esimga tushadi. Biz esh shaharda turardik. Bilasizmi, yangi yil o'tgandan keyin kimlardir yasatilgan archani olib chiqib tashlasa, o'sha archani olib, biroq tashavargan archani olib uyimga olib kelib yasatib qo'yardim. Bilasizmi nimaga bu? Balki imkoniyat bo'lmagandir o'sha paytda archa olib berishga, lekin men o'sha paytlar zavqli. Menga qanaqadir ota-onam borligi zavqli. O'sha archadan zavq olardim. Aynan mana o'sha archa. Aynan o'sha archa bilan. Juda ham yaxshi muhabbat va yana bir bora sizni bayram bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Va ana endi esa qadrli teletomoshabinlarimizga ikki og'izgina yangi yil tabrigi sizdan. Yangi yil bilan barcha muxlislarimizni, barcha xalqimizni muborakbod etaman. Yangi yilda umidingiz katta bo'lsin. O'tayotgan yilimizdan shukrona qilamiz. Yangi yil kayfiyati hammaning yuragiga sig'sin. Kimni qanday yaxshi niyati bo'lsa, o'sha yaxshi niyatga bu yil ulgurmagan bo'lsanglar,
2022 yılda hamma narsaga erishishingizni tilab qolaman. Yangi yil ajoyibotlarga to'la bayram. Siz ham bolalikdagi kabi mo'jizalarga ishonasiz. Aynan yangi yil oqshomini oila davrasida, xush kayfiyatda, farzandlar qurshovida, to'kin dasturxon atrofida qarshi olishingizning o'zi mo'jiza emasmi? Ajlarga qaraganda yangi yil oqshomini qay bir kayfiyatda qarshi olsangiz, yil davomida ana shu kayfiyat sizning hamrohingiz bo'lar ekan. Shunday ekan, biz sizga mo'jizalarga boy bo'lgan onlardan a'lo kayfiyatni bir umrga sog'inib qolamiz. Mushakbozlik boshlandi. Buni kuzatish uchun minglab tomoshabin yig'ildi. Yorqin lahzalar. Ammo bu bir qarashda shunday xolos. Bu zavqli tomosha ortida esa butunlay boshqa manzaraning guvohi bo'lasiz. Respublikamizda qaysi bayrami bo'lishidan qat'iy nazar biz doim xalqni xizmatidamiz. Bu ham bo'lsa-ki, o'sha aholimizni tinchligi, xotirjamligi va mana shu bayramlarni ko'ngildagidek o'tkazish uchun bizni barcha kuch va vositalarimiz jalb etiladi va mana shunday bayramlarda biz xalqni ichida kutib olamiz. Bir vaqtni o'zida 10 minglab insonlarni bayram uchun yig'ilgan vaziyatda ham turli favqulodda vaziyatlar yuzaga kelish ehtimoli yuqori. Biz bayramlardan bir necha kun oldin rejali ravishda mana shunday joylarga biz o'zimizni maxsus texnikalarimizni, xodimlarimizni qo'yamizki, ular professional, ular mutaxassislar, ular ko'ra bila oladi, oldindan seza oladi. Biron bir xodim yo'qki, bugun xalqimizni tinchligi uchun, aholimizni salomatligi uchun o'zini ajoyib mana shunday bayram kechasida vaqtini shular ular uchun ketkazayotganligi bizni burchimiz, bizni vazifamiz. Tomoshabinlarning xavfsizligi ta'minlangan holda yaqin yana mushakbozlik bo'lib o'tdi, to'g'rimi? Albatta, bu yer mushakbozlik o'tkazish uchun qulay joy hisoblanadi. Qurilmalarimiz bir necha marotaba ko'zdan kechirilgan. Bir necha marotaba bular amaliyotda o'tkazib, bayramdan oldin bularni biz xavfsizligini tekshirish maqsadida aynan mana shu mushaklarimizni ko'rganmiz, bilamiz. Bular xavfsiz. Lekin shunday bo'lsa ham, yana ham o'sha aholimizni xavfsizligini ta'minlash maqsadida shu yerning o'zida 20 dan ortiq bizni favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimining xodimlari shay turishibdi. Mushakbozlik vaqtida biron bir vaziyat yuzaga keladigan bo'lsa, demak, zudlik bilan buni oldini olamiz va bartaraf etamiz. Betalofat bir ko'ngil xiraliklarsiz bayramlarni o'tkazish hammaga nasib qilsin. Darhaqiqat, yangi yil bu eng quvnoq, yorqin va mo'jizalarga boy bayram. Tilagimiz esa yangi yildan faqatgina yaxshiliklar kuting. O'tgan yil uchun sarhisob qiling. Yomon xayollarni ortda, eski yilda qoldirib, ular sizning ortingizdan ergashlarga yo'l qo'ymang. Ana shundagina yaxshiliklar sizga hamroh bo'ladi. Sizni o'tmish haqidagi eng yaxshi xotiralaringiz bo'lishi mumkin. Biroq ertaga sizni nima kutayotganligini afsuski bilmaysiz. Faqatgina hayotingizda umid qilish, orzu qilish, qaror qabul qilish va eng yaxshi niyat va istaklarni bildirish imkoniyati bor. Shunday ekan, imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Yangi yil kirishidan darak beruvchi soat bong urarkan, qalbingizdagi eng yaxshi orzu umidlarni xayolingizdan o'tkazing va uni chin qalbdan istang. Ishonchimiz komilki, bir kun kelib ular ijobat bo'ladi.